Xullas, bu videoni gullarni yaxshi ko'radigan tanishlaringga jo'natib qo'yinglar. Bozor hududida joylashgan Lolazor do'konida sizlarga обзор qilib beramiz. Bu yerda har xil turdagi assortiment gullarimiz bor. Palma deysizlarmi, daraxt gullar deysizlarmi? Xudo xohlasa, Shukur aka sotuvchimiz, mana aka. Bugun biz Lolazor do'konida обзор qilamiz. Akvarium toshli orxideyalarimiz bor, chinni gullarimiz bor, kumbalar qo'ygan lolalar bor, keyin stol qo'yadigan 12 talik, 14 talik stollarga zarli, zarsiz har xil turdagi gullarimiz bor. Подоконник larga qo'yiladigan orxideya gullarimiz har xili sifatli, sifati behijolat. Narxlari ham hamyonbop. Bu tomonda dekorativ daraxtlarimiz bor, gullar, daraxtlar har xil turdagi. Do'konimiz ozgina hajmi jihatidan kichkinaligi uchun do'konimizga fond gullarimiz sig'mayapti. Kelsalaring, xohlagan gullaringni olib, bemalol ko'rib, tanlab olishlaring mumkin. Xo'p, aka, bu tomonda qanaqa gullarimiz bor? Bu tomonda orxideya bor, liliya bor, keyin o'rik gullar, uylar bezatgani, keyin dekorativ devorga gazonlar bor, har xil turda, yetti xil turda bor bular. Hozir bitta turi o'zimiz kichkina qilib обзор qilib qo'yganmiz. Shunaqangi. Ha, demak, bunaqa xizmatlaring ham bor. Borib Bor. bemalol установка qilib, доставка xizmatlari ham bor. Albatta. Keyin to'y marosimlar, yaxshi kunlarga savatchada gullarimiz bor. Tug'ilgan kun sovg'alar uchun boshqaga. Aha, shunaqalar bor. Bu tomonda ham mana stoykali gullarimiz bor ekan. Xo'p, buni gullarimizni ayting aka, qanaqa bular? Bular osma, летний ayvon deysizmi, oshxona deysizmi, kafelarga Assortiment juda katta ekan lekin. kelaverasizlar. Keyin oshxonalarga, xo'jalik oshxonalariga qo'ygan gullarimiz bor. Xo'p, manzilimizga keladigan bo'lsak, manzilimiz xo'p, bu tomonda Dang'ara tomondan kelishimiz, mana Banana o'yinchoqlari, Isfandiyor savdo binosi, Lolazor do'koni mana. Bu tomonimiz Navoiy masjididan kelish, to'liq orientir bo'lish uchun mana yangi bozor bilan Optimni bog'lab turuvchi пешеход mana. Shunday o'tib 40-70 avtobuslar to'xtaydigan joy mana.